Assalamualaikum aziz tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. O'zbekiston Gidrometeorologiya markazi O'zbekiston bo'yicha 2024-2026 may kunlarga ob-havo prognozi. Bugun kunduz Toshkent shahrida, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida, Surxondaryo viloyatida ba'zi joylarda va kunning ikkinchi yarmida Farg'ona vodiysi viloyatlarida yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda ama qaldiroq kuzatilishi, respublikaning qolgan hududlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Hava harorati 24-27 derece atrofida, ba'zi joylarda 29 derecegacha, janubda 32-33 derecegacha bo'ladi. Ertaga kunning ikkinchi yarmida Toshkent, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida ba'zi joylarda va Farg'ona vodiysi viloyatlarida jadalligi biroz viloyatlarda jadalligi biroz bo'lgan qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Harorat kunduz 26-29 derece, janubda 32-34 derecegacha bo'ladi. 26 may yakshanba kuni asosan yog'ingarchilik ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Faqat Farg'ona vodiysi viloyatida, shuningdek, kechasi va ertalab Toshkent, Sirdaryo viloyatlarida ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Kunduz harorat 17-22 derecegacha pasayadi. Respublika bo'yicha ba'zi joylarda shamol tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Tog' oldi va tog'li hududlarda 24 may yomg'ir yog'adi, ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. 25-26 may kunlari vaqti bilan qisqa muddatli yomg'ir yog'adi, ayrim joylarda kuchli bo'ladi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol 15-20 metr sekundgacha kuchayishi, sel suv toshqinlari hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Saqlanib turadi. Poytaxtda bugun vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Harorat 24-26 derece bo'ladi. Shanba kuni kunning ikkinchi yarmida va yakshanba o'tar kechasi va vaqti bilan qisqa muddatli yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Yakshanba kuni kunduzi yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat shanba kuni kechasi 16-18 derece, kunduzi 26-28 derece, yakshanba kuni kechasi 12-14 derece, kunduzi 19-21 derece bo'ladi, deyiladi xabarda. Aziz tomoshabin, videomiz ko'pchilikka tarqalishi uchun videosiga birdan like bosib qo'ying. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.